Nexia 2 bozorni gurkiratib, o'z rangi bilan kerak bo'lsa osmonlarni qoraytirib yuborgan мокрый asfalt. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ushbu akamiz bugungi havoga qarab mashinalarni saralab saralab olib chiqibdi. Aka, mashinamiz yili 2014. 2014, yurgani 220 ming. 220 ming. Toza. Dokumentda hamma yog'iga javob. Ha, Краска bormi, yo'qmi mashinada? Mata kichkina пятно bor. Bir shapalaqqina пятно bor ekan. Akalar, mashinamiz eng so'nggi rusumdagi metan gazi bilan установка qilingan. Zafar akami? Qaranglar, ballonlari ham чёткий, archa ballondan ichlariga akamiz boshqacha mehr bergan ekan. Punti qani? Punti. Buni hatto o'zi ochilgisi ham kelmayapti. Monitorlar отдельный, пули lar, чехол lar o'sha bombardimon qilingan ekan. Akam, sizga bog'lanish uchun telefon nomerlarimiz 94lik. Hop, 150 hop, 13 13. 13 13. Buni bugungi bozordagi реальный narxi nechi pul? 5000 kami bor. 5000 dollar kami bor. Variantga beraveramiz. Obunachilaringiz bo'lsa 100 dollar o'tib ham. Eshitdinglarmi? Mani nomimdan kelinglar, 100 dollar shtir o'tib beradi akamiz. Akam, ikkinchi mashinamiz Chevrolet Matiz. Ko'zga yaqqol tashlanadi, odamlarni o'ziga jalb qiladi. Qaranglar, odamlar mashina Matiz atrofida kerak bo'lsa girdigapalak bo'lishyapti. Akam, buningiz yili nechi? 2010. 2010-yil Spa Matiz. Bu qancha yurgan bu? 130 ming yurgan. 130 ming kilometr yengil yurgan. Buni краска lari qanaqa ekan? Toza. Toza краска. Toza. Mana bunday joyda bir Mana shapaloqqina mana shu narsasi bor ekan. Qaranglar, akalar, ushbu Matizni реальный bugungi narxi 3200 o'tib beramiz. 3200 dollar. 200 dollar. 100 dollar meni nomimdan kelsa o'tib berasiz. O'tib beramiz. Bo'ldi. Qaranglar, сразу 100 dollar. Hech qaysi mashinachi сразу 100 dollar o'tmaydi. Chunki 100 dollar vijdondan bo'lganda boru akalar, qaranglar, ishlari ham вушит. Чёткий. Полик, чехол hammasi atito qilingan. Yana bir qator telefon nomerimizni eslatib 94. o'tamiz. Xo'p, 150 13 13. 150 13 13. Shu nomerga telefon qilasizlar, любой xohlagan Matiz deysizmi, Nexia deysizmi, akamiz orqali topasizlar. Videolarimiz keng tarqalishi uchun obuna, like va kommentariyani bang'ilab tashlaymiz. Aziz obunachilar, sizlar uchun maxsus Bog' Shamol mashina bozoridan.